Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bobur Javobdim kanalining ashaddiy obunachilari, akalar, xudo xolasa biz bugungi hafta kuniga 2-iyul haftani dushanba kuni hammamizga xayrli va barakatli bo'lsin deya Marib bo'yida qo'y fermalarida xudo xolasa qo'zlar yetib kelgan ekan. Xudo xolasa soni 25 ta oshiqroq deyishyapti. Assalomu alaykum Maribboy aka. Qo'zlarni zo'rlardan kelibdi-yu. Qo'ylar, assalomu alaykum hurmatli obunachilar aka. Menga 3 ta yaxdi, menga mana yaxdi desa video qilib tashlab berilaveradi. Nechta yaxsa ham video qilib tashlab beriladi. Berilaveradi. Nomerlar qo'yib qo'yamiz, Telegram bor. Lakasa pakasa hammasini tashlab berasiz. Hamma yo'q tashlab beriladi. Soni 25 ta. Nechta qo'chqor, nechta soliq, Maribboy? Aralash 50-50 ham bo'lishi mumkin, 50-30 ham bo'lishi mumkin, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana. Hammasidan bor, hurmatli obunachilar, xudo xolasa like bosib, mana shu yangi YouTube kanalga obuna bo'lib tursalar, qo'ylarni, qo'zlarni zo'rlardan chiqaradi, hurmatli obunachilar. Narxi keladan bo'lsa 2,5 milliondan 1,5 milliongacha, 1,5 milliondan 2,5 milliongacha, hurmatli obunachilar. Telefon qilasizlar, Telegram bor. Lakasa pakasa hamma narsalar aytib o'tadi. Xolos, hurmatli obunachilar mana. Xolos, ekranda nomerlarga aloqa chiqib kuzatib turaverasizlar. Mana akalar. Telefon qilsalar qo'zi ferma. Mana akalar. Kattalar qo'chqorlarni qarang. Bo'ldimi, qamordingmi? Ha, baqamiz. Mana shu YouTube kanalga bittada obuna bo'lib, xudo xolasa kuzatib turaverasizlar, hurmatli obunachilar.